Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosish esingizdan chiqmasin. Like bosgan insonlardan Alloh o'z marhamatini ayamasin. Dunyoda 6 ta jonzot borki, Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularni o'ldirishni qat'iyan man qilganlar. Hazrati Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallam quyidagi sabablarga ko'ra asalari, chumoli, qurbaqa, chumchuq, xudxud va qaldirg'ochni o'ldirishni qat'iyan man qilganlar. Nima uchun shu 6 ta jonzotni o'ldirmaslik kerak? Hozir men sizlarga shularni sababini aytib beraman. Iltimos do'stlar, shu jonzotlarni o'ldirib gunoh qilmanglar. Asalari shunday jonzot ekanki, faqat halol yeb halol qaytarar ekan. Shuning evaziga Xudovand asalarini shunchalik mo'tabar deb bilar ekanki, bunday izzat insu jinsda ham yo'q ekan. Shuning uchun ham asalarini o'ldirib bo'lmas ekan. Ikkinchisi, chumoli. Chumolining Alloh huzuridagi izzat e'tibori shunda ekanki, Hazrati Sulaymon ibn Davud alayhissalom zamonlarida kuchli qirg'oqchilik dunyoga hukmron bo'lganida, odamlar ibodat qilib Allohdan yomg'ir so'ragan paytlarida Hazrati Sulaymon payg'ambar alayhissalomning ko'zlari bir chumoliga tushgan ekan. Sulaymon alayhissalom ikki oyoqda tik va ikki qo'lini osmonga baland ko'targan holda turgan chumolining so'zlariga quloq tutsalar, u Parvardigorga shunday arz qilarmish: "Ey Xudo, biz ham sen yaratgan boshqa maxluqotlar singari maxluqotlaringdanmiz. Biz ham ular kabi sening fazlu karamingdan noumid emasmiz. Bizlarni o'z rizqi ro'zingdan uzoqlashtirma. Bemuruvvat insonlarning gunohlari tufayli bizlarni jazolamagin" deb Allohga duo qilayotganini ko'rgan ekan. 3-uchinchisi, qurbaqa. Ibrohim alayhissalomni Namrud podshoh olovda yoqish uchun tashlagan paytda insonlar va boshqa jonzotlar Xudodan so'rashdan boshqa ish qilmay turganlarida qurbaqa suv yutib, olovni o'chirish uchun olovga kirib, tanasining 4dan 1 qismini kuydirib olib, olovga suv sepgan ekan. Shuning uchun ham uni o'ldirish mumkin emas. 4-uchinchisi, xudxud. Xudxud Sulaymon alayhissalomga Balqis mamlakatiga borish uchun yo'l ko'rsatgan ekan. 5-uchinchisi, chumchuq. Odam alayhissalomga Sarondum yurtidan Jidda shahriga kelishlari uchun hamrohlik qilib yo'l ko'rsatgan ekan. Shuning uchun ham u qushni o'ldirib bo'lmas ekan. 6-uchinchisi, qaldirg'och. Qaldirg'och osmonda charx urib parvoz qilganligining sababi insonlarning bir-birlariga sitam ko'rsatganliklari uchun g'am chekarkan va u to'xtovsiz ibodatda bo'lganligi uchun u ovoz chiqargan paytda "Valazzolin" degan jumla eshitilar ekan. Shuning uchun ham qaldirg'ochni o'ldirib bo'lmas ekan. Qaldirg'och sayrayotganda bir quloq tutinga "Valazzolin" degan jumla eshitilarmikan? Albatta eshitiladi. Ha azizlar, mana shu 6 ta jonzotni o'ldirishni payg'ambarimiz qattiq man etgan. Sog' bo'linglar.